Bismillah. Bir, ikki, uch, to'rt, beshta положение retarderi bor, akalar. 556 kuchli Shacman X5000 ichida turibmiz. 12 ta скорость, пониженный hamda повышенный. Bundan tashqari parashyut tormozlari ham bor mana hamda ручной tormoz hisoblanadi. Monitori juda ham ajoyib razmerda, shofyorlar uchun qulayligi juda ham ko'p. Multi rul hisoblanadi. Bundan tashqari ikkita положение da горный si ham bor, akalar. Kelinglar, haydab ko'ramiz. Bemalol yettinchi скорость da qo'zg'alib ko'ramiz. Ko'ryapsizlar, gap so'z bo'lishi mumkin emas. Shakmanni bilgan biladi deydiku. Mana bu yoqda gazli tigachlarimiz turibdi. Bundan tashqari tarrasi yengil samosvalning yarim tirkamalarimiz ham mavjud, akalar. Ushbu tigachimiz mijozimizning buyurtmasiga asosan yetib keldi. Endi sizlar bilan tashqi dizaynlarni ham ko'rib chiqamiz. Bu yerda har doimgidek javollarimiz mavjud. Bundan tashqari mana pardachalari, quyoshdan mana himoya qiluvchi yana шторка lari ham mavjud. Mana, akalar, shishali lyuklari bor. Bundan tashqari ushbu tigachimiz dizelli hisoblanadi. Солярка, обогрев ham mavjud. Bemalol солярка miz yaxlamaydi. Ketdik, endi tashqi dizaynni ko'rib chiqamiz. O'rindiqlar воздушный, akalar. 550 ot kuchli 6 ga 4 Shakman X5000. Dizel baklari ikki tomonda ham bor, akalar. 315 ga 80 бескамерный shinalar bilan jihozlangan. Отдельный головка, 550 ot kuchi, Yevro 5. Ushbu 6 ga 4 tigachimiz рессорный hisoblanadi. Ko'pincha trallerlarda ko'rgan bo'lsangizlar, og'ir tonnalarda juda ham ajoyib xizmat qiladi. Ushbu tigachimizga 2 yil garantiya va пробег ini umuman farqi yo'q, akalar. Oldi tomondan dizaynlari juda ham chiroyli. Roadstar Trans kompaniyasi ushbu mijozimizga Shakman X5000 dizel variantini buyurtma asosida yetkazib berdi. Bemalol sizlar ham o'zlaringiz xohlagan texnikalarni va tirkamalarni любой xilini, bitumovoz, benzovoz, xo'sh, sementovoz, traller va samosvalniy tirkamalarni ham zo'rlari bor. Pastdagi raqamlarga murojaat qiling, o'z ish faoliyatingizga qarab maslahatlashib, eng zo'r texnikalarni Roadstar Trans kompaniyasidan xarid qilishingiz mumkin. Bizlar yangilik qilishda to'xtamaymiz. Yana katta partiyalarimizda juda ham yangilik ko'p. Bulardan boxabar bo'lish uchun подписка bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Roadstar Trans: sifatli, ishonchli va samarali. Keyingi обзор larda ko'rishguncha.